Audio Jungle. Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Texno Xabar kanali hamda Shohjahon. Do'stlar, bugun sizlar uchun ajoyib va juda ham qiziqarli video bo'ladi. Bugun ko'rib turganingizdek, do'stlar, bizga bitta pochtacha kelgan. Bugun ko'rayotgan bo'lsanglar, mana manimcha hamma ko'ryapti. Bizda kumush knopka, do'stlar. Mana bu ancha yillik orzuyim desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bu narsaga erishish uchun judayam ko'plab, nima deydi, mehnatlarni, judayam ko'plab qiyinchiliklarni bosib o'tdik, do'stlar. 2026 yilda, yangi yilda bizga bu sovg'a bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi, do'stlar. Xudo xohlasa, sizlar bilan birgalikda mana shu kumush knopkani bugun unpacking qilamiz, do'stlar. Tayyor bo'lsanglar, albatta videosiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar, do'stlar. Ha, avvalambor 2026 yil kirib kelgan hammamizga muborak bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin, do'stlar. Mana shu bu yilda nasib soqqani bosinglar Amerikan YouTube'da. Hammanglarga omad tilayman. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan birgalikda, do'stlar, mana shu videoni, mana shu o'zimni xursandchiligimni sizlarga ulashishga qaror qildim. Tayyor bo'lsanglar, do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Xo'sh, do'stlar, ko'rib turganinglardek, mana YouTube bizni tugmamiz kelgan, kumush tugmamiz. Xudo xohlasa, sizlar bilan birgalikda ochamiz. Ushbu pochtamizni, do'stlar, dekabr oyida, mana 25 yil 6 dekabrda chiqarib yuborishgan pochtadan. Umumiy summada ma'lumot unda aytib o'tay, 42 dollar to'lashgan ekan mana YouTube kompaniya. Bunga mana bunaqa o'zini qog'ozchasi bor. Umumiy xarajatlar yoziladi bu yerda. O'sha necha pul ketdi. Hop. Mana ko'rishinglar mumkin, do'stlar, umumiy summa. Shuni yaqinlatib ko'rsatib yuborsangiz, operator. Umumiy hisobda 42 dollarga tushar ekan bu bizga mana shu knopkani общий xarajatlari. Buni biza to'lamaymiz, buni YouTube o'zi to'lab chiqarib oladi, do'stlar. Xullas, shunaqa gap. Bu narsa bizga juda muhim emas. Bizga uni ichidagi muhim, do'stlar. Yuboruvchi mana Shipping Department, Soshi TV Awards YouTube degan kompaniya, do'stlar, chiqarib olgan. Hop. Tayyor bo'lsanglar, biz boshladik. Unpacking. Oppa. Oppa. Do'stlar, yomon bo'lsa, hayajonli daqiqalar. Hop. Bizda birinchi navbatda mana bunaqangi, nima deydi, xavfsizlik uchun ta'minlaydigan mana shunaqangi мочалка chiqar ekan va, do'stlar, bizada unpacking mana, do'stlar, ma'lumot sal yaqinroq ko'rsatib yuborsangiz, operator. Bu qanaqangidir vizitkasi va buni yonga qo'yib qo'yamiz. Va, do'stlar, вот именно. Recognize nima? Recognize your team. Короче, nimadir sizni jamoangiz degani. Ingliz tilini to'g'ri tushunmayman, to'g'ri. To'g'ri ma'noda qabul qilasizlar, hop. Do'stlar, bizda hozir faqat kumush knopka bor. Keyin undan keyin oltin, keyin brilliant knopka bo'ladi, do'stlar. Nasib hammasini olamiz biz, chunki YouTube'da ishlaymiz. Albatta hammasini olishga harakat qilamiz. Va, do'stlar, bu yoqda mana shunaqangi kichkinagina ma'lumotchilar yozib o'tilgan. Bu yoqda hech narsa yo'q. Вот именно. Oppa, mana, do'stlar. Вот mana, operator, sal yaqin ko'rsatsangiz, do you remember your first subscribe? San birinchi obunachingni, ilk birinchi obunachingni eslaysanmi deb aytyapti, do'stlar. Xullas, mana oxirida Neil Mohan, YouTube CEO, YouTube'da mana shu inson imzo qo'yib, mana Shohjahon uchun deb, do'stlar, chiqarib yuboribdi YouTube'dan. Молодцы. Va, do'stlar, hayajonli daqiqalar. Operator, buni tiniq qilib, dahshat dahshat qilib olib bermasangiz bo'lmaydi. Вот mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, do'stlar, mana for passing. Bizada, do'stlar, stikerli kelgan. Ko'ryapsizlar, men stiker bilan chaqirdim buni. Bizada oddiy holatda kelmagan bu. Hop. Sekin ochamiz, bismillah. Knopka va, do'stlar, buni tagida mana bunaqangi, так, bu anaqa bo'lsa kerak, manimcha. Mana lattachasida там mana bu Qirg'o'z degan. Bismillah. Mana do'stlar, manimcha hammaga ko'rinyapti. Operator shuni chiroyli qilib olib bersangiz yaxshi bo'lardi. Mana Shohjahon Sultonov. Do'stlar, bu knopka qaysi kanalniki deyishinglar mumkin. Bu knopkani man do'stlar o'zimni bitta американский YouTube kanalim bor edi, shunga chaqirdim. Ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham chiroyli, juda ham ko'rkam deydiyu, mana bunaqa qilib buni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi endi. Prям kichkinagina knopka. Manimcha zo'r do'stlar. Qolgan narsalarni endi bu yoqqa solib do'stlar, knopkamizni bemalol uyimizni bir burchaga yig'ib qo'ysak bo'ladi do'stlar. Nasib bunaqa knopkalarni ko'pini olish nasib qilsin do'stlar. Xo'p, shunaqa gaplar do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham chiroyli knopka. Xo'sh do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin. Juda ham chiroyli knopka. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Bu mana bir kichkinagina orzuyim edi. Shu narsa yetib keldi bizga do'stlar. Juda ham xursandman. Endi bu narsani man uyimda bir burchaga ilib qo'ysam bo'ladi. Mana YouTube'da bir kichkinagina knopkasi bizda bor endi do'stlar. Nasib endi 1 millionta bo'lganimizda 1 millionlik knopkasini olamiz. Va do'stlar, 10 million bo'lganimizda 10 milliontalik brilliant, endi 3 yil ketadimi, 4 yil ketadimi, nasib baribir bu YouTube knopkasini olamiz do'stlar. Bilasizlar, hozir mana bunaqa kichrayib ketgan formatda kelyapti hammaga. Sababi hozir bu narsalarni endi bilmadim. Balki ortiqcha расход bo'lgandir. Buni ham metallari qimmat ko'rasizlar. Har bitta odam uchun 42 dollardan to'lab YouTube o'zi chiqarib yuboryapti. Endi bu narsa ham baribir nima deydi, oz biza uchun endi to'g'ri, ular uchun mayda summa ko'rinar, lekin kichik summa ko'ringani bilan bu yerda katta расход bo'lyapti do'stlar. Baribir ham judayam ko'p youtuberlar bu yer sharida. Shularning ichidan bittasiga mana manga yetib keldi do'stlar. Avvalambor hammanglarga kattakon rahmat. Videoga layk bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Agar knopkamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Shohjahon bo'ldi va hamda Texno xabar do'stlar. Hammaga omad, o'zinglarni asranglar. Chao do'stlar. Xo'sh do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar mana shu videoni. Hozir montajdamiz. Xo'p, 4 bo'ldi soat. Biz knopkani ilib qo'ydik mana, chiroyli qilib. Ancha hammaga ko'rinyapti shekilli. Bu yoq tarafga bundan kelganmiz. Hoppa. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, knopkachamizni chiroyli qilib xonamizni bir burchagiga ilib qo'ydik. Endi xudo xohlasa mana shunaqasiga ketadi knopkalar. Дальше ближе bo'lib ketadi bu yog'iga. Xudo xohlasa shunaqa gap do'stlar. Albatta videoga layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammanglarga kattakon rahmat. Xullas, chao do'stlar.